Assalomu alaykum, hurmatli kanalim obunachilari, bo'lajak obunachilarim, barchangizga xayrli kech. Sizlar bilan Zoirjon, video blogger. Kecha bir bahs ko'rib qolgandim Abror Muxtarali va u yerda Abror Muxtariliga qarshi 5 tami, 6 tami, 4 tami odam bo'lib ketdi. Men bilganim 5 ta odam sanadim shekilli. Lekin bularda ichida o'sha o'zbeklarda Dayus Galahezalak deb tanilgan o'sha haligi Akrom aka Amerika grajdani, hozirgi kunda Amerikada yashaydi. Shu odam bo'ldi taniganim. Shu odamga bitta murojaatda: "Ey Akrom aka, menga qarangda. Dinini tushunadigan odam bor, tushunmaydigan odam bor. Masalan, dinni hamma o'zi bilganicha tushunadi. Masalan, uchun kimdir juda chuqur tushunadi, kimdir sal sayozroq tushunadi, kimdir o'rtacha tushunadi. Masalan, tushunmagan odamlar aka, diniga tushunmagan odamlar, misol uchun o'sha siz aytgandaqangi ochiq sochiq kiydirib chiqarib yuborishi ham mumkin. Abror Muxtarali aytdi-yu, ochiq, ya'ni o'zi bilib turib xotinini qo'shgan odam dayus bo'ladi dedi, to'g'rimi? O'sha gap haqiqatga yaqinda, bunday xolis bo'yinda, bunday itlikni to'xtating, bunday siz itmisiz yo odammisiz, bunday itlikni to'xtatingda. Masalan, dinini cho'tka tushunadigan odamlar bor. Cho'tka tushunadigan odam shunga qarab bir ish qiladi-da. To'g'rimi? Cho'tka tushunadigan odam bor, sal bunday nima deydi, sayozroq tushunadigan odam sayozroq qaraydi bu narsaga. O'zbekiston yaqindan beri bunaqangi nima deydi, diniy taraflama ancha yaqindan beri kerak bo'lsa nima deydi, diniy erkinlik berildi. Bu narsalarni yaqindan beri chiqib gapiryapti. Gapirgan bo'lsa ham ilgari internet bo'lmagan, masjidlarda gapirgan domlalar internet bo'lmagani uchun ko'pchilik bu narsalarga yaxshi tushunmagan. Endi internet rivojlanib, endi tushunilyapti bu narsalar. Siz ahmoqqa o'xshab chiqib olib qayerda gaplar gapirasiz aka? O'zingiz gunohkor bo'lib la'natlashamiz, bir nima bir nimalar et. Saviyangiz bir uyimdagi kuchugimdan ham pastu, yana domla bilan bellashaman deysiz aka, xafa bo'lmang-ku. To'g'risiz-da? Qanaqa bir dalbayobsiz-ey? Dalbayoblaringizni ko'rsatdingiz xolos, aytdi. Bir ikkita o'zingizga o'xshagan dalbayoblar sizni qo'llab-quvvatlashi mumkin. O'zingiz bir galiboylar ichida bo'lsangiz, galiboylarni ichidasiz aka, Amerika galiboylikka konstitutsiyasida ruxsat berib qo'ydi. Bu degani bizda galiboylar yashayveradi bemalol degani. Moja siz o'zingiz galiboydirsiz. Qayerdan bilasiz masalan? Qayerdan bilasiz emas, qayerdan bilaman. Endi siz ko'proq bilasiz bu narsani. Qayerdan bilaman, siz galiboylar ichida yashaganingizdan keyin siz galiboy bo'lishingiz mumkin. Hatto Rossiyani qonunlarida yo'q bu narsa. O'zing ham chet eldasan deydigan bo'lsangiz, Rossiyani qonunlarida geylikka ruxsat berilmagan birorta statyasida. Lekin Amerika ochiq, buni Bayden hatto har bitta nimamizga nima deydi, elchixonamizga shu geylarni nimasini, LGBTni bayrog'ini ildiramiz dedi, o'zi aytdi. Ya'ni sizni prezidentingiz o'sha, sizni otangiz o'sha, sizni tiqib tug'dirib qo'ymagan bo'lsa ham otangiz o'sha davlat, siz yashab turgan o'sha davlatni eng katta amaldori o'sha bugungi kunda o'sha geylikka aniq bir ruxsat berib qo'ydimi? Zinaychi, siz o'shanaqa davlatda yashaydigan bir saviyasi past eshaksiz. Endi hamma narsa ekonomikasi bilan hal qilinmaydi-yu, to'g'ri, ekonomikasi, armiyasi kuchli bo'lishi mumkin, politik bir dirjava bo'lishi mumkin, lekin minus tomonlarini ham ko'rish kerak. Shuning uchun hamma gapirsa ham dayuslikdan, galahezalaylikdan siz gapirmang aka. Nega shu gaplaringizni O'zbekistonga kelib gapirmaysiz? Keng O'zbekistonga bir qo'chqor, bir kenchi O'zbekistonga bir ko'rikchisizni bir bellashingchi, men domla emasman deb domlaga saqlaysiz bilan. Dalbayob, u biluvdik. Abror Muxtaraliga ham shu borada murojaat. Abror Muxtarali, domla bunaqalar bilan to'g'risi unaqa pachakilashib o'tirmang. To'g'risida bo'lmayapti, yaxshi chiqmayapti, короче. Kim bulardan ko'ra Mahmud Abdulmo'min bilan qilgan bahsiz chiroyli chiqdi. Ajoyib chiqdi o'sha bahs. Mahmud Abdulmo'min to'g'ri yo'ldami, noto'g'ri yo'ldami, buni albatta Alloh biladi, lekin nima deydi, tarbiya jihatdan, ya'ni saviyasi siz bilan teng. Tarbiyali, masalan, gapini to'g'ri nima deydi, to'g'ri gapimni to'g'ri qabul qilasiz degan umiddaman. Tarbiyali, bularda qanga jirillab, karillab ketmaydi. O'sha bilan qilgan bahsiz chiroyliroq chiqdi. Men har qanaqa bahsni xolis kuzatadigan odamman. Bir kuzatuvchi sifatida video murojaat qilyapman. Hech qanaqa birovni bahsga chaqirish yo
boshqa-boshqa narsam yo'q. Biroq nimani tarbiyali deganimga, ta meni hizbiy deb yubormanglar. Hizbiylikka meni aloqam yo'q. Ko'chani bolasimiz, hech qanaqa ilmli ham emasmiz. Shunchaki kuzatuvchi sifatida bir baho beryapmiz hammaga. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Bahslar ko'payaversin, faqat saviyali bahs bo'lsa menimcha juda ham ajoyib bo'lardi. Hammaga rahmat.